Obunachilar, mana qo'y bozoriga ham yetib keldik mana inshaalloh. Aka, qo'chqorlar nechi puldan deyapsiz? 10 millionga u ikkovini bermayapmiz, bu 5,5 millionga uni bermayapmiz. Ha, 5,5 millionga bermayapti ekan, ikkovini 10 million bermayapti ekan akalar. Chiroyli qo'chqorchalar ekan. Aka, qo'chqor nechi pul deyapsiz? Nechi pul qo'chqor? 6 million ekan, 6 million ekan bor deyapti. Chiroyli qo'chqorcha ekan. Aka, sotildimi? Nechi pul? 4 million 600 ming so'mga qo'chqorcha bor. Do'st, qo'chqorchalar nechi pul aka? 5,5 aka. 5,5 million so'mdan kam bor deyilyapti mana akalar. Chiroyli chiroyli qo'chqorchalar ekan ikkovi. Akalar, nechi pul deyapsizlar? 5 milliondan kami bor ekan. 5 million so'm. Aka, nechi pul bo'ldi ovoz? 28 million akalar ketdi. Tog'a, qo'chqorchalarmi hammasi? Nima deysiz? Qo'chqormi hammasi? Nechi puldan tog'a? 4dan deyapman, kami bor. 4 million so'mdan mana qo'chqorchalar kami bor deyilyapti. 4 ta ekan. 4 ta qo'chqorcha ekan. Aka, nechi puldan ekan qo'chqorchalar? Aka, bularni 3,5dan deyapmiz. 3,5 qo'chqorcha, ha? Ikkovi ham qo'chqor. Nechi puldan qilishdi bermadingiz? Ikkovini 6,5 so'rashib bermadik. Ikkoviga 6,5 million so'mga berilmabdi akalar mana. Chiroyli qo'chqorlar aka. Aka, sotildimi? Sotilmabdi akalar, mana ketyapti. Qaytib ketishyapti. Tog'a, oldingizmi? Nechi pul bo'ldi? 13 million bo'libdi. Mana shu ikkovi 13 million bo'libdi. Qo'chqorlar aka. Aka, qo'chqor nechi pul bo'ldi? Qo'chqor 7 millionga berilmabdi qo'chqorcha. O, katta ekan. Akalar, sotildimi? Sotilmabdi, qaytishyapti. Aka, nechi puldan bo'ldi? 67,5. Sog'liq ekan shekilli, sog'liq ekan ikkovi. Kelaman. Tog'a, qo'chqormi bular? Sog'liqmi? Nechi puldan deyapsiz? 3 million so'mdan kami bor ekan mana akalar. 3 million so'mdan kami bor deyapti. 2,5 million so'mdan bermabdi. To'rtovini. Aka, qo'zichoqlar nechi pul? Mana ular kichkinalari. Ne 27,5 ga nechtasi aka? 9 tasi 27,5 million bo'libdi mana kichik, kichkina qo'zichoq. Aka, bermaysin bular bunga. Mana akalar. Sotilgan variantlardan. Aka, nechtasi so'g'liq, nechtasi qo'chqor? Hammasi so'g'liq aka, akalar mana. 27,5 million so'mga ketibdi hammasi, 9 tasi. Buni olyapsam hozir. Qaychini egasiga Aka, sog'liqmi? Nechi pul deyapsiz? Tohir aka. Nechi puldan aka? Ikkovi? 5,5 million so'mdan kam bor ekan, sog'liqlar ekan. Boqilgan ekanda mana semiz. U ham semiz ekan, yaxshi ekan, etlari bor ekan. 2 million ketdi mana shu ovoz mana, ketdi. Aka, qo'chqor nechi pul bo'ldi? Qo'chqor nechi pul bo'ldi aka? 6 million 300 ming so'm bo'ldi mana shu qo'chqor. Joning sog' bo'lsin, semiz ekan. Aka, nechi pul bo'libdi ovoz? 25 million 900 ming bo'libdi mana shu ovozimiz aka.